Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilar. Man sizlarga yaxshi somsani taklif qilib qolaman. Mana, O'rta tuman hokimligidan shundoq o'tib kelsanglar, Uyg'ur mahallani boshida kirganida mana shunaqa yaxshi somsalar yopiladi. Juda sifatiga so'z bo'lishi mumkin emas. Mol go'shti, qo'y go'shti, tovuq go'shti, ko'k somsa, kartoshka, xullas, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Mana, o'zida judayam zo'r, sifatiga so'z yo'q, ko'rsatishi mumkin. Judayam zo'r, ichi to'la go'sht. Mana, kelsanglar, pulinglarga og'rimasdan maza yeb ketasizlar, do'stlar. O'rtacha tuman hokimligidan o'tganda Uyg'ur mahallaga shundoq kirganingizda o'ng qo'lingizda 50 metr yursangiz, xuddi mana shu oshxona, do'stlar. Mana, ota bola o'tirib somsa yeb o'tiribmiz. Xullas, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Mana, sifatiga baho berasizlar, kelib o'zinglar yeb baho. Sog' bo'linglar, Allohim yordam bersin.